bilasiz. Mening qo'l ostimda bir necha do'konlarim bor. Agar sizga nimadir kerak bo'lib qolsa, qo'ldan kelgancha Mirsayid aka, meni xafa qilyapsiz. Men axir o'z vazifamni bajardim xolos. Qolaversa, ortiq aka, dedi Mirsayid aka uning og'zidan gapini olib. Men keyingi kunlarda bitta narsaga amin bo'ldim. Boylik, davlat har doim ham baxtdan nishona emas ekan. Haqiqiy baxt ko'p hollarda bu o'zing suygan insoning bilan bir qurda nonni baham ko'rib qo'sha qarish ekan. Aslida bu so'zlarni sizga aytish ham shart emas edi. Axir siz men shu yoshga kirib his qilgan narsani kasbingiz sabab kunda his qilib kelgansiz va kelmoqdasiz. Mayli, vaqtingizni olmay, sizga yana bir bor katta rahmat. Mirsayid aka, qachon biror maslahat kerak bo'lsa tortinmay qo'ng'iroq qilavering. Tong bo'ladimi, yarim kechami, hijolat bo'lmay, xo'pmi? Mirsayid aka xo'p degandek bosh irg'adi. Mirsayid aka Nishonovning huzuridan chiqquniga qadar Mastura opani ketishga tayyorlab qo'yishibdi. Mirsayid aka hamshira yetovidagi ayoli o'tkazilgan aravachani o'zi itarib, mashinasi yoniga olib keldi. Uni old o'rindiqqa olib kelib eshikni ochdi-yu, ayolini mahkam quchib u yerga avaylab o'tkazdi. Ayolini ko'targanda dimog'iga gup etib dorilarning hidi urildi. Mirsayid aka qalban dod solgancha qattani ko'tardi. So'ngra o'zi bilan izma-iz kelgan hamshira yodiga tushib ortiga burildi. Uning qo'lidagi xaltalarni olib yukxonaga joylagach, hamshira hozirgina bo'shagan aravachani yetaklab yo'lga tushdi. Mirsayid aka o'ziga hamroh bo'lib kelgan ayolning ajin bosib ketgan yuzlariga qarab, yoshidan avval qarigan bu ayolning bir dardi bor deb o'yladi. U cho'ntagiga qo'l suqdi-yu, bir dasta 100 ming talikni olib aravachaga tashladi. Yo'lga tushgan hamshira avvaliga hech narsaga tushunmay, Mirsayid akaga baqrayib qarab qoldi. So'ngra nima bo'lganligini fahmlab, pullarni egasiga qaytarib berish uchun shosha-pisha tera boshladi. Singlim, bu ehson, chin ko'ngildan. Siz olmasangiz boshqa birovga ham berardim. Ammo Alloh nima uchundir sizga berishni ko'nglimga soldi. Balki bejizga emasdir. Shu sabab qo'limni qaytarmang. Va shu yerga yetganda Mirsayid akaning ovozi titrab eshitildi. Ayolimni duo qilib qo'ying, iltimos. Ayol o'zini qo'lga olguncha Mirsayid aka mashinasiga o'tirdi-yu, tezda ko'zdan yo'qoldi. Ayol haqiqatdan muhtoj edi. Uning eri o'tgan yili ustachilik qilayotgan vaqtda stanokda bir qo'lidan tirsagigacha ayrilgan. To'rtta yeyman ichaman deb turgan o'g'ilchalarning eng kattasi bugun 12 muchal yoshiga kirayotgan kuni edi. Ayol o'g'li uchun birgina to'rt sotib olishga ham pul orttira olmay, dili vayron bo'lib turgan chog'da ayol bemorning eri tashlab ketgan pulni shosha-pisha sanadi. Pul 2 million 700 ming chiqdi. Ayolning ko'zlaridan dovullab yosh chiqib ketdi. U aravachani itarib ketar ekan, tinmay, sahiy erkak va uning ayolining mushkuli oson bo'lsin. Alloh o'zi yorlaqasin deya duo qilib borar edi. Mirsayid aka yo'lda borar ekan, birdan Hilolaga qo'ng'iroq qilish fikri keldi. U mashinasini bir chetga to'xtatdi va kelinining saqlangan raqamini terdi. Qizim, dedi Mirsayid aka uning salomiga alik olgach, biz oyijoningiz bilan kasalxonadan chiqib uyga qaytyapmiz. Iltimos, darsingiz tugashi bilan sizlar ham tezda uyga qaytsangiz. Dodajon, biz o'g'lingiz bilan uydamiz. Oyijonni ko'rib kelishga otlanayotgandik. Mahina ammajonim ham kelgandilar. Unday bo'lsa yaxshi. Biz 10 daqiqalarda uyda bo'lamiz. Ro'zg'orga biror nima kerak bo'lsa ayting. Hamma narsa yetarli, dodajon. Bugun bolalar o'qishga borishmabdimi? Beholgina shivirladi Mastura. Hozir sessiya vaqti-ku.
Shunga bugun bo'sh bo'lishgan shekilli. Men ham o'qishga borishlarini so'ramay yo'lga chiqqandim. Yaxshi. Master, kelin bugun uyda ekan. Ko'ngling tusagan ovqatni aytsang pishirib beradi. Dedi Mirsayit aka nima deyishni bilmay, yo'ldan ko'zini uzmagan holda. Uningiz ham obdon sillas qurigandir dadasi. Bu yoqda o'qishi, bir tarafta uy ro'zg'or yumushlari, bir tarafta mening kasalim. Gapira turib Mastura opaning og'zi qurib qoldi. Buni payqagan Mirsayit aka ayolining og'zidan so'zini oldi. Kelining aytsang aytmasang nima ovqat qilay deb so'raydi-ku baribir. Shunga ko'ngling tusaganini aytdiyapman. Allohga shukr, to'layimizga kelin chaqqongina chiqqan. Bunday ishlar unga cho't emas. O'zi aslida qaynona kelinning tuprog'i bir yerdan olinadi degan gaplar rost ekan. Ana uni qara. Mirsaidagi ko'zlari bilan yaqinlashib qolayotgan uylari tarafga ishora qildi. Senga nima degandim? Kichkina Mastir. Mastura opa eri ishora qilgan tarafga qarab, avvaliga uning qochirimiga tushunmadi. Keyin bor gapning ma'nosiga yetib jilmaydi. O'zingga shukr. Mastura opaning bunday deyishiga bir sabab bor edi. Ayni damda Hilola ham xuddi o'zi kabi darvozani ochib, Mirsayit akaning uyiga qaytishini kutib turar edi. Mirsayit aka mashinani ichkariga olib kirgach, Sulaymon ham kelin bilan birga o'zlarini kutib turganligini ko'rdi. Hilola va Sulaymon darrov ota-onalarga salom berishdi. Sulaymon Mastura opani ko'tarib oldi. U Mirsayit akaning hay-haylashiga qaramay, asta-sekin qadam bosib onasini ichkari uyga olib kirdi. Mastura opaga kichik mehmonxonadagi divanga joy hozirlab qo'yishgan ekan. Sulaymon onasini avaylab, oppoq choyshab to'shalgan o'ringa joylashtirar ekan, mehribonchilik bilan uning peshonasiga yoyilib qolgan sochlarini qo'llari bilan taragan bo'ldi. Kelola tushlikka mantib pishirgan ekan. Oila a'zolariga suzgan mantisini narga xonaga olib kirib bergach, o'zi bitta likopchadagi 4 dona mantini olib qaynonasining yoniga o'tirdi. U Mastura opaning yoqasi oldiga kichikkina sochiq tashlab, unga qoshiq yordamida mantini uzib-uzib yedirishga tushdi. Qani oyijon, og'zimizni ochamiz. Hoppa. U Mastura opaning og'ziga manti bo'lagini solib, qalay mazalimi? Endi ozgina qatiqdan ichamiz-a, deya gap qistirib qo'yardi. Mastura opa 2 dona manti yedi. Uchinchisiga navbat kelganda bosh chayqadi. Yemayman. Oyijon, pishirgan ovqatim sizga yoqmadimi? Iltimos, yana 1 dona yeng. Mastura opa kelinining iltijoli so'rovini qaytara olmadi. Biroq 3-chi mantini yeb bo'lishi bilan barcha yegan ichganini qayd qilib yubordi. Hilola epchillik bilan uning og'ziga boyagi sochiqni tutib qoldi. Ammo o'zining qistashi tufayli shu ahvolga tushgan qaynonasiga yuragi tuzdek achishib ketdi. Mastura opaning qattiq o'qchigan ovozini eshitgan Sulaymon ko'zlari ola-kula bo'lib xonaga bostirib kirdi. U Hilolaning qo'lidagi sochiqni ko'rib, vajohat bilan pishqirgancha unga savol berdi. Onamga nima qilding? Men hech narsa qilganim yo'q, dedi yig'lamoqdan beri bo'lib Hilola. Shunchaki manti yedirayotdim. Ko'rinib turibdi hech narsa qilmaganing. Mantini qoshiqda zo'rlab tiqib o'qchitib yuborgansan-da. Oqibatda bolam bo'ldi qil. Hilola hech bir ayb ish qilgani yo'q. Faqat oshqozonimning o'zini ovqat qabul qilgisi yo'q. Mastura opa qayt qilib yanada holsizlanib qolgandi. Shu sabab entikib gapirardi. Hilola qizim, menga gazsiz suv bering iltimos. Ko'nglim juda ham behuzur bo'lib ketyapti. Hilola dik etib o'rnidan turib, ostonadan Mastura opa aytgan suvdan olib kelib ichirdi. Rahmat qizim, suvdek serob bo'ling. Mastura opa o'zini yana yostiqqa tashladi.
Oyijon ko'p dori ichaverganlaridan oshqozonlari zada bo'lib ketibdi. Qayt qilganlarida ham nuqul yam yashil bo'lib ketgan safro tashladilar. Meni buyragim og'riganda shifokor zaharni kesadi deb yogurt va turli sharbatlar buyurgandi. Hilola shunday deb Mastur opaga yuzlandi. Oyijon, sizga ham yogurt olib kelaylikmi?